Assalomu alaykum. Men 2-chi maktab matematika fani o'qituvchisiman. Oliy toifali o'qituvchi. 2014-chi yildan beri shu maktabda matematikadan yuqori sinflarga dars beraman. Kuni kecha 7-chi sentyabr kuni 2022-chi yil maktabimizga viloyat boshqarmasi tomonidan bir necha kishidan iborat tekshiruvchilar ishchi guruhi kelishdi. Bu tekshiruvchilar direktorimizni hujjatlarini hammasini yig'nab olib, ichkariga kirib uxlab olib, u yerda ichkarida nima bo'lgandan bizlarning xabarimiz yo'q. Boshqa hujjatlarni o'qituvchilar xonasiga olib kelib yig'nab, hech qaysi o'qituvchini bu yerga kirgizmasdan psixologlar bilan suhbat nima qilishgan, bizlarni hammamiz chiqarib yuborib, keyin obed bo'ldi deb eshiklarni o'qituvchilar xonasini ham quflab, zamdirekt o'quv bo'limi bo'yicha zamdirektorimizdan kaltni olib, o'zlari quflab ketib qolishdi. Shu orada ichkarida nima bo'lgandan bizga xabarimiz yo'q. Direktorimiz kuni kecha o'zini borib osgan. Abitdan keyin bola tekshiruvchilar kelib, kaltlarni tashab, xuddi qochib ketganday qilib, hech qaysimizga hech narsa ma'lumot bermasdan ketib qolishdi. Kechagi bo'lgan voqea mana shu. Eshiklarga pechat turib, kaltlarni o'zlari bilan olib ketib qolishgan. Mana bu internet nimalarda rasmiy bayonnomalar chiqyapti. Bu ma'lumotlarga bizning qarshiliklarimiz bor. Bularning hammasi noto'g'ri, bo'xton. Bizning maktabimiz tumanda reyting bo'yicha 1-o'rinda turadi. O'qishga kirish bo'yicha ham, o'qituvchilarimizni ma'lumoti, toifasi bo'yicha ham hamma reytinglarda 1-o'rinda turamiz. Bizga haqiqatan ham shu o'quv yili davomida juda ham ko'p tekshirishlar, direktorimizga juda ham ko'p direktorimizga tekshirishlar keldi. Nima uchun bu tekshirishlar yuborilayotganini bizning xabarimiz yo'q. Har bir tekshirish kelganda biz ham, o'quvchilar ham, rahbarlarimiz ham qattiq bezovta bo'lamiz. Bizning ishlashimizga juda ham yomon ta'sir qilyapti bu narsalar. Nima uchun bu tekshirishlar yuborilayotgani bizning xabarimiz yo'q. Reytingda 1-o'rinda turgan bo'lsak, qayta bizning maktabimiz nufuzli maktab hisoblanib, boshqalarga namuna bo'lishi kerak deb o'ylaymiz. Men Ergash Muhiddin Ruzibayevich, Qonmir tumanidagi 2-nchi sonli umumta ta'lim maktabining direktoriman. Maktab direktori lavozimiga 2019 yil fevral oyida tayinlanganman. 2021 yil maktab direktorligidan bo'shatilib, keyin yana qayta saylanganman. Mening bu holga kelishimga asosiy sabab viloyat xalqdan boshqarmasi boshlig'i Shamuratov Marat Xolmuratovich, tuman xalqdan bo'lim mudiri Islom Elbek Nasriddinovlar sabab. Sabab deyarli 2 yil davomida Shamuratov mening ish faoliyatimni to'xtatishimni, ariza yozishimni talab qilib kelgan. yil dekabr oyida Shamuratov Navoiy shahridagi 13-chi maktab rahbari bo'lgan Usmonova Ajargul va o'sha maktab rahbar xodimlari maktabga tekshirishga tashladi. Bu holat bo'yicha biz xalqdan vazirga murojaat qildik. Va Shamuratovning ushbu tekshirishi noqonuniy ekanligi aniqlandi. Undan keyin Shamuratov
Yana o'sha talabni qo'yib ishni topshirishim, arza yozishimni qayta-qayta aytib talab qo'ya berdi. Shamuratov yig'ilishlarda viloyat miqyosidagi yig'ilish o'tkazib, zo'm yig'ilishlarda ikkinchi maktab, tumanda ikkinchi maktabni faqat tanqidiy fikrlar bildirib, faqat menga qo'pol munosabatda bo'lib keldi. 2022-yilning mana shu yoz davrida aniq kunini eslay olmayman, Shamurat o'zini xonasiga chaqirib, viloyat xalq ta'limi boshqarmasining yurisconsulti, kadrlar bo'limi xodimi guvohligidan mendan ariza yozishni talab qildi. Lekin men ariza yozishdan bosh tortdim. Shunda Shamurat, Murat, maktabingni guruh tashlab tekshirtiraman dedi. Bu uning xohishi ekanligini bildirib, agar boshqa masalalar muhokama qilmasa menga ruxsat berishini so'rab Shamuratning xonasidan chiqib ketdim. Bu davr mobaynida xalq ta'limi bo'limi mudir Islomov doim o'z xonasiga chaqirib mendan direktor lavozimni topshirishimni, ariza yozishimni talab qilaverdi. 2022 yil 5 sentyabr kuni Qonimiq tumanidagi ixtisoslashtirilgan matematik fani ixtisoslashtirilgan maktabning ochilish marosimiga borganimda Shamurat, Marat ham kelib, sen bu yerda nima qilibsan degan savolni berdi. Men unga maktabning ochilishiga kelganimni, tumandagi markazdagi maktablarni ochilish marosimiga shaxsan o'sha maktabning direktori taklif qilganini bildirdim. Shamurat zo'm yig'ilishida Navoiy shahridagi 20-chi maktabning bezatilishini ko'rib kenglar degandi. Men shaharda 20-chi maktabga maktabning ma'naviyatchisi Jaynarovni yuborib, o'sha maktabning zallarining bezatilishini yuborgandi, bu ko'rib kelgandi. U menga o'zing nega bormading dedi. Men maktabning ochilish marosimi o'quv yili boshlanish arafasi ekanligini, o'zim bormasam ham ma'naviyatchi borib kelganini unga tushuntirib aytdim. Shamurat, sen shunchalik ham bandmisan? Unda bu yerda nima qilibsan? Ket bu yerdan dedi menga. Va o'sha maktabning direktorini chaqirib, bu maktabning direktori senga keragi yo'qmi deb aytdi. Yo'q, men faqat o'sha ochilish marosimini tashkil qildim degandan keyin, yo'q, sen bu yerda bo'lma, ket deb aytdi menga. Shundan keyin men o'sha yerdan ketdim. 6 sentyabr kuni kunning 2 yarmida xalq ta'limi bo'limi mudiri Islom Erbekning xonasiga kirib, rahbar sifatida viloyat xalq ta'limi boshqarmasi Shamurat, Marat yoniga olib borishini, nima uchun menga bunday munosabatda bo'layotganini tushuntirib berishini, birga olib boring deb iltimos qildim. Islomov olib boraman dedi va men unga shaftaning oxirlarida boraylik, kiraylik qabulga dedim.
Lekin 7 sentyabr kuni ders paytida viloyat xalqqa boshqarmasidan ishchi guruh keldi. İşçi grupta Safar, Ramazan, familiyasını bilmiyorum, Şirzat, Yunus, yana 10'a yakın bulup gelişip, birden Allah'a da ona taşkı kılışını talep kılıştı. Biz oturacak onasını taklap verdik. Ve bunlar hüccet tekşişini başa yuvarıştı. Saat birlerge yakın işi kurup düşlükke çıkıp gitti. Ben ise taşqarga chiqib ketdim va o'sha holatda tushkun holatga tushgan ekanman. Shu holatdan keyin men uyimga borib o'z jonimga qasd qilganman.